Assalomu alaykum. Bugun oshxonamizda turk taomlaridan beti kabob. Buning uchun bizga 400 gram qiyma, bitta piyoz, bir bog' kashnich ziravorlar, 200 gram talqon, bitta tuxum, tuz, 3 bo'lak chesnok va lavash xamiri kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib kashnich bilan chesnokni maydalab olamiz blenderda yoki pichoq bilan. Tuxum qo'shamiz. Oldindan misrobkadan chiqarilgan piyozni qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib, endi bu massani qiymaga qo'shamiz. Hamma o'zining vkusiga qarab tuz qo'shiladi, non talqoni qo'shiladi. Agar non talqoni bo'lmasa, go'shtni misrobkadan chiqarayotganda yumshoq nonni birga qo'shib chiqarvorsa bo'ladi. Hamma o'zini yoqtirgan ziravorlarni murch qo'shish mumkin. Massani yaxshilab aralashtiramiz. Qiymamiz azgina yashilroq ko'rinishda bo'ladi blenderdan chiqarganimiz uchun. Lekin u pishganda yashil ko'rinishda bo'lmaydi, chiroyli rang bo'lib pishib chiqadi. Tayyor qiymadan uzunchoq qiyma shashligiga o'xshagan shakl qilib yasab chiqamiz. Gaz listiga pergament yozib, bir-biriga ulab chiqamiz yasagan qiymalarimizni. Oldindan qizdirilgan duxovkada 180 gradusda 30 minut pishiramiz. Pishguncha sous tayyorlaymiz. 1 osh qoshiq smetanaga 2 osh qoshiq qatiq solamiz. Bitta mayda to'ralgan rayhon, bitta kichkina ezilgan chesnok solib, tuz qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Bu sousni ovqatimiz tayyor bo'lguncha xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Shunda yana ham mazaliroq bo'ladi. Mana shashliklarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi bularni lavash xamiriga o'raymiz. Shashliklarni sovutish shart emas, sirasi orasi bo'ladi. Endi lavash xamirimizni olamiz. Men olgan lavash xamiri juda ham yupqa ekan, baklavani xamiriga o'xshagan. Shuning uchun men ko'proq qavat qilib o'rayman yupqaligi uchun. Agar lavash xamiri sizlarda qalinroq bo'lsa, 2-3 marta aylantirganingizni o'zi yetadi. Xamir juda ham qalin bo'lib ketishi kerak emas. O'rayotganda zich qilib o'rash kerak emas, asgina bo'shroq qilib, tekislab o'raymiz. Yana eslatib o'taman, men o'rayotgan xamir baklavani xamiri juda ham yupqa, shuning uchun men ko'proq o'radim. Lavash xamiri sal qalinroq bo'ladi. 2-3 marta aylantirib o'ralganini o'zi yetadi. Ustiga tuxum surib, kunjut sepamiz. Endi pishirishdan oldin 4-5 sm qalinlikda qilib kesib chiqamiz. Hammasini listga terib, usti qizarguncha 200 gradusda 10-15 minut pishiramiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi yoniga xohlagan garnir qo'yib, chiroyli qilib bezatib, boya tayyorlab qo'ygan sousimizdan solib, dasturxonga tortamiz. Yoqimli ishtaha. Savol taklifingiz bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Xayr, salomat bo'linglar.